Assalomu alaykum do'stlar. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi media studiyasi taqdim etadi. Bugun studiyamizning mehmoni O'zbekiston milliy terma jamoasi hamda Italiyaning Genoa klubi hujumchisi Eldor. Bugun muxlislarni qiziqtirgan savollarga javob topishga harakat qilamiz. Shuning uchun siz bilan ham turli xil mavzularda gaplashamiz. Endi aktual asosiy mavzu baribir terma jamoa. Shundan boshlamoqchi edim, lekin kecha Instagramda storiesda Shomurodov juniorni ko'rib qoldim, rasmini. Kichik Shomurodov, shundan boshlamoqchiman. Bu hali Italiyaga safar uyushtirmadi. Yo'q, hozir endi vizalarini hal qildik, xudo xolasa. Endi birga qaytganimda birga qaytamiz, turamiz. Degan inson bo'lib yetishsa. Xudo xolasa. Endi bevosita terma jamoa faoliyatiga o'tsak, mana yig'in oldidan turibmiz va siz 5 oydan beri terma jamoada o'ynamadingiz. Endi bu qisqa muddat, agar hozir pandemiya ekanligini hisobga oladigan bo'lsak, shuning uchun biz yana davomroqda tarixga qaytamiz. Birinchi marta chaqiruv olganingizni eslay olasizmi? Eslay olsangiz, o'sha paytdagi taassurotlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. O'y, birinchi marta chaqiruv olganimni eslay olmayman, lekin debyut o'yinim esimda o'sha. O'z uyda Yamanga qarshi o'ynagandik, adashmasam agar. 1-0 hisobda yutganmiz. Endi yig'in davomida biz Gana hamda Iroq terma jamoalari bilan o'ynaymiz. Mana shu jamoalarga to'xtalsak, bu uchrashuvlar bizga qanchalik foydali bo'lishi mumkin? Endi hozir juda nima deydi, muhim o'yinlar turibdi oldinda, 3-ta qiyin o'yinda. O'shani hisobga oladigan bo'lsak, bu 2-ta o'rtoqlik o'yini terma jamoa uchun juda ham foydali va juda ham muhim hisoblanadi, chunki o'zingiz aytib o'tganingizdek, ko'p vaqt mobaynida terma jamoa o'zini optimal sostav yig'ilmagan. Har tomonlama shu o'yinlarga tayyorgarlik ko'rish uchun juda ham muhim deb o'ylayman. Sizni kuzatish imkoni bo'ldimi? Siz yo'q paytingizdagi o'sha asosan milliy chempionatimizdan tashkil topgan terma jamoamiz faoliyati. O'yinlarni kuzatdim, endi boshidan oxirigacha deya olmayman, lekin o'sha boricha harakat qildim kuzatishga. Baribir terma jamoada bosim bo'ladi, lekin siz aytish mumkinki, yana bir bosim ostidan chiqib keldingizmi? Chunki Yevropaning top chempionatlarida birorta futbolchimiz stabil o'yin ko'rsatmagan. To'g'ri, oldin ham bo'lgan-ku, lekin o'sha ko'proq zaxirada yoki asosiy o'yinlarda tushmagan futbolchilarimiz bo'lgan. Qayerda bosim? Endi o'ylashimcha Genoa'dagi o'yinlar ko'proq bosim yuklaydi deb o'ylayman, chunki aynan o'sha yerda ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'lishga harakat qilaman. Sababi faqat mana shu terma jamoaga foydam tegishi uchun. Nima deydi, har safar har Genoa o'yinida уже King Sborni haqida Sborni qachon o'ynashini kutib, ana yashayman desam ham bo'laveradi. O'shaning uchun har doim terma jamoaga qaytganimda juda bir nima deydi, xursand bo'lib chiqib mazza qilaman. Genoa esa baribir u yerda ko'proq bosim, bilaman o'zbekistonliklar aynan u yerda ko'p narsa kutishadi undan. O'shaning uchun ham sal u yerda ko'proq bosim. Qaysidir ma'noda siz o'zbek futbolini elchisisiz-da, chunki o'zim ham o'yladim, chunki misol uchun bu yerdagi o'yinimiz deb ham u yerda italiyaliklar yana kuzatadi, o'zbekistondan kelibdi, qani nima ko'rsatarkin degan. Ikki karra bosim desa ham to'g'ri. Shunga qaramasdan ancha yorqin muddat o'tkazdingiz va yil avvalida O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi prezidentining o'sha o'zbek futbolining yorqin vakilligi atalgan maxsus sovringa ham ega bo'ldingiz. Sizning o'zi individual sovrinlarga bo'lgan munosabatingiz qanday? Niyat ichingizda bir qandaydir bir xohish bo'ladimi? Yoqimli bo'ladi. Lekin qanaqadir judayam katta xohish bilan aynan nimandir yutaman deb hech qachon harakat qilmaganman. Har doim faqat jamoaga yordam berish uchun harakat qilganman, chunki bilaman, faqat agar jamoa nimadir yutsa, futbolchi ham o'shanda nimadir yutishiga, o'zi ham yutishiga, jamoaviy yutishiga ham
ko'proq imkoniyati bo'ladi. Tarixiy voqealar ko'p bo'lgan bu yerda va mana shu shahar bilan qanchalik yaqin tanishdingiz? O'zi imkon, vaqt va karantindagi holatda sharoit bo'ldimi shahar bilan yaqindan tanish? To'g'risi unchalik ko'p tanishdim deb ayta olmayman. Birinchidan o'sha xayrgadir chiqish uchun baribir muloqot qilish ishni bilishingiz kerak. Tildan ozroq hali o'rganganim yo'q. Hozir ancha yaxshi bo'lib qoldi birinchi borganimga qaraganda. Ikkinchidan ana shu pandemiya davri ko'p chiqish ham mumkin emas. Faqat shu mashg'ulotlarga borib, mashg'ulot davom etasiz. Albatta, hali endi ko'p o'sha klubdagi bolalar bor. Ishchilari bor, ko'pchilik aytdi, qanaqa joylar, yaxshi joylar, qayerlarga borish mumkinligini. Lekin hozir o'sha pandemiya uchun ko'p joylar yopiq ham, muzeylari bor masalan. Endi ko'chada yurish uchun ham ko'p joylar yopiq. Endi hozir sekin-sekin ochilsa, xudo xolasa, qolgan joylarni ham ko'raman degan umiddaman. Endi qisman bitta savolimga ham javob berib ketdingiz. YouTube kanalda chiqish qildingiz, yaxshi dastur chiqibdi. Ko'pchilik ko'rdi O'zbekistonda ham va u yerda ayniqsa taassurot qoldirgani o'sha sizning italiya tilini o'rganish jarayoningiz. Endi bu intervyuga ham ancha bo'lib qoldi. Orada qancha bir oycha vaqt o'tdi adashmasam. O'shandan beri yanada bir o'sish bo'ldimi? Yanada o'zingizni jamoa ichida, misol ko'chada mayli endi salom alik, bir ikkita savol javobni o'rgansangiz bo'ldi, lekin jamoa ichida murabbiyni, sheriklarini yanada tushunish uchun oldinga siljish bo'ldi. Hozir to'xtab qolgan, lekin aynan jamoa ichida ko'proq gaplashib, o'sha tomonlardan ancha narsa o'rgandim. Ancha o'shandagidan ham hozir yaxshiroq tushunyapman desam mubolag'a bo'lmaydi. Murabbiy gaplarni ko'pini o'zi tushunishni boshladim. Genua safida o'ynayotganingizda ancha e'tiborga tushdingiz, baribir ko'pchilikning e'tiboriga va O'zbekistonga, futbolimizga sal bo'lsa ham o'ylaymanki, o'sha sizning doirangizda qiziqish paydo bo'lgandir. Balki qandaydir o'sha futbol mutaxassislari, skautlari sizdan surishtirishmayaptimi, yana o'zingizga o'xshagan talantli yigitlar bormi degan hali takliflar bo'lmadimi boshqa yigitlar? Yo'q, hali unaqalar. O'shalar lekin har doim kuzatib yuradi, qanaqa talantli bolalar bo'lsa, iloji boricha o'sha chetga olib chiqish, yaxshi jamoalarga o'ynash uchun yo'l ochish uchun. Mayli, endi skautlarni chetga qo'yib turib, o'zingizdan so'ramoqchi edim, mana juda ko'p jamoalarda o'ynagansiz, milliy terma jamoada har xil yosh toifasida Bunyodkor, Mash'al, undan keyin Rostovda o'ynadingiz. Agar sizga shunday tanlash imkoni berilganda Genuaga bitta sherik olib kel o'zing bilan birga qulay o'ynash uchun desa, do'st emas, sherik. Sherik. Qulay o'ynash uchun kimni tanlagan bo'lasiz? Juda qiyin savol. O'ylab ko'rmaganmisiz? Yo'q, o'ylab ko'rmaganman bu narsa haqida. Terma jamoadan kim bo'lsa ham farqi yo'q o'zimizni bolalardan. Endi Bunyodkorda vaqtda Doston bilan juda yaxshi chiqishardik. Keyinchalik o'sha ko'p o'zgarib ketdi va o'sha aytganingizda jamoalar almashdi. Hamma narsa hozir faqat maydonda endi ko'p kim bilan ko'proq hayotda o'qisangiz, nima deydi? Suhbatlashsangiz maydonda ham shunaqa o'sha o'yinchi bilan aynan ko'proq kelisha olasiz, fikr bir joydan chiqishi mumkin deb o'ylayman. O'shaning uchun hozir qaysi o'yinchini olib borsa ham jenoga baribir o'sha bilan ko'proq muloqotda bo'laman, o'shaning uchun maydonda ham o'sha ko'proq yordam beradi deb o'ylayman. Lekin yaxshi javob oldim. Misol uchun hayotda kim bilan yaxshi munosabatda bo'lsa maydonda ham chiqishadi degan narsa, misol uni faqat futbolchi bo'lishi mumkin-da, ko'pchilik uni bilmasligi mumkin. Rostdan bu savolimizga o'ylaymanki yaxshi javob bo'ldi. Familiya aytilmagan bo'lsa ham ko'pchilik eshitdi, balki bu gap so'zlar o'sha siz chiqqan YouTube ko'rsatuvida ham aytildi. Juventusda qiziqish paydo bo'lgan, lekin bu shunchaki haligi kim ekan shu degan darajadagi qiziqishdi. Endi tasavvur qilinglik, rostdan ham qiziqdi. Shu hozirgi holatingizda qanaqa qaraysiz bunga? O'tish vaqtimi,
top klubga yoki vaqt emasmi, qanday deb o'ylaysiz? Endi hayot, bu hayot, hayot tez o'tadigan, nima deydi, hamma shans bo'ldimi, ko'rish kerak deb o'ylayman. Chiqachon ishda nima deydi, o'sha YouTube'da ham aytib o'tganman, konkurensiyadan chiqachon qo'rqmaganman. Masalan, qancha o'zim uchun har doim his qilganman, shuni bildim, ana shu darajaga yetguncha ham o'shani tushunam, masalan, kuchli jamoaga o'tish, bu o zaxiraga o'tirib qolishdan qo'rqish, bu noto'g'ri narsa deb o'ylayman. O'tib ko'rish kerak, harakat qilish kerak. Ya'ni Juventus bo'lish shart emas. Har qaysi top klubdan sizga taklif tushsa, siz o'ylab ko'ring. Albatta. Endi Genoa'ni tanlashingiz jarayoni, o'sha payt ko'p eshitardik, Eldorga Germaniyadan qiziqish bor, yana boshqa chempionatlardan qiziqish. Nima eng asosiy faktor bo'lgan o'sha aynan Genoa bo'lishiga? Agentlarim bilan gaplashganman, o'sha Genoa eng variant, yaxshi varianti o'sha ular ko'proq hujumchilarni sotib olib, ko'p hujumchilar sotgani birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda ko'p ushlab o'tirmasligi. Masalan, yaxshiroq variant chiqsa, ular sotishga har doim tayyor. O'sishga erishsa bo'ladigan jamoaga. Aynan o'sha tomonlari. Uchinchi aynan Sampdoriya Genoa derbisi Italiyada eng mashhur derbilardan bittasi ekan. Chunki o'sha Sampdoriya ham Genoa ham bitta shaharda komandasi. Futbolga qiziqish yuqoriligi. Undan shu uchala faktor galandisi deb o'ylayman. Demak, siz bir qadam emas, ikki qadam oldinga qaragansiz. Ya'ni Genoa'ga o'tib turib, Genoa'dan keyingi faoliyatingiz haqida ham baribir qayg'urgansiz. Albatta. Shu aytib o'tganimda niyatim faqat ko'proq o'sishga erishib, iloji boricha uzoqroqqa borish. Mana shu psixologik bir qanaqadir to'siqni yengib o'tgansiz-da, mana ko'pchilik o'zbekistonlik futbolchilarni muxlislar nazdida yosh paytida yaxshi sharoitda yashash, terma jamoaga chaqirish, mana shu motivatsiya bo'ladigan faktorlar, lekin yanada ko'tarilishga shu barierni, shu to'siqni qanaqadir yengib o'tgansiz, nima ya'ni xotirjamlikka berilmaslik uchun nima qilish kerak yosh futbolchilar? Endi birinchi navbatda o'zini qo'ygan anosi bo'ladi, oldiga qo'ygan nima deydi vazifasi. O'shanga harakat qilishi, yana bitta eng kerakli faktorlardan bittasi bu yonidagi maslahat beradigan insonlar deb o'ylayman. Chunki aynan o'sha yaqinlari, o'sha maslahat beradigan insonlar ko'p narsani o'zgartirishi mumkin, aynan o'sha maslahat ota berayotgan futbolchi bo'lgan hammasi, o'shaning uchun har doim bitta gapni qaytargan, o'sha eng kerakli hayotimdagi eng kerakli narsa, eng kerakli fikr shu bo'lgan deb o'ylayman. Pulni orqasidan qo'ymay hech qachon futbolingni o'ylagin, faqat pul o'zi keladi vaqti kelganda. Aynan shu narsa nima deydi ko'proq oldinga borishga undagan deb o'ylayman. O'sha yaqinlarim xohlagan shu tomonga borib o'ynashim. Demak, futbolchi faqatgina maydondagi harakati, intizomi, haligi kun davomidagi tartibiga emas, kim bilan muloqot qilishi, qanday agentlar bilan ishlashi, mana shu masalalarga ham jiddiy. Endi yaqindagi insonlar bilan baribir, masalan, qiyin vaziyat, har xil vaziyatlar bo'ladi. O'sha vaqt kim bilandir maslahatlashadi baribir. O'sha vaqt to'g'ri yo'l, to'g'ri maslahat beradigan insonlar bo'lsa, o'shanda o'sishga ko'p erishishi mumkin deb o'ylayman. Mana siz Surxondaryo futbolining yorqin vakili sifatida aynan Surxondaryo viloyati borasida ham qanaqadir rejangiz bormi? Ertangi kunga agar nazar tashlaydigan, to'g'ri, hali siz o'y-xayolingiz hozir faqatgina futbolda bo'lishi kerak, faqat terma jamoa, klub faoliyatingiz haqida bo'lishi kerak, lekin bir tilingizda qanaqadir balki niyat bormi bu masalada? Albatta, bu haqda hali
yaxshi undan ham yaxshiroq o'ylab ko'raman. Ko'p o'ylamaganman, lekin birgalikda qilgan rejalarimiz bor albatta. Omad tilaymiz va yana Italiyaga qaytamiz. Boya o'zingiz ham aytib o'tdingiz, bu klub, ya'ni Genoa hujumchilar masalasida aktiv. Siz kelayotgan payt bir necha hujumchi ketdi, bir necha hujumchi keldi. Hozir ko'rsak, deylik, uncha-muncha ikkita tarkibga ega top klublar ham unaqangi ko'p hujumchiga ega emas, deymiz. Masalan, Manchester City'de 3tagina hujumchi. Yana Real'da ham 2-3ta hujumchi, markaziy agar markaziy hujumchilarni oladigan bo'lsak. Lekin Genoa'da Eldor Shomurodov, Skamakka, Piazza, Pandev, endi to'r Pandev yosh katta bo'lib sal oqaroq shu bilmadim, klubning shunaqa siyosatimi rostdan yoki bir qandaydir shunaqa to'g'ri kelib qoldimi, ko'proq chaqirib yuborishdimi, hozir raqobat dahshatli darajadada. To'g'ri, endi o'zingiz aytib o'tganingizdek o'sha hujumchilarni ko'proq sotib, ko'proq olat dedingiz. Men aynan o'sha siri deb o'ylayman, ko'proq sotish yaxshi daromad qilish uchun ham. Aynan mana shu konkurensiya qancha kuchli bo'lsa, shuncha futbolchilar ham o'sishga harakat qilib, o'zini yaxshi ko'rsatadi. Aynan o'shaning uchun ham o'ylashimcha ko'proq hujumchini olib kelaveradi. Yana destroy ham istaydi. Menimcha maydonda to'g'ri, lekin juda ko'p hujumchi jamoada. Shu maydonda bo'lishadi. Sizni ko'proq destro bilan tandem yaxshiroq chiqayotgandek, lekin agar o'zingizdan so'raydigan bo'lsak, destro bilan qulaymi sizga o'ynash yoki boshqa hujumchi bilan? Endi destro bilan bilmadim, qanaqadir to'g'ri ko'proq chiqishadigan bo'ldi. O'zim uchun har doim qulay, kim ko'proq maydonda yordam bersa, bir-biriga masalan yordam berib o'ynasa, o'shanda ikkala hujumchini ham ishlari yaxshi bo'lishi mumkin. Aynan o'shaning uchun shu tomonlama destro bilan yaxshi chiqish oldik deb o'ylayman. Chunki qayerdadir u yordam berdi. O'yin vaqtida qayerdadir men unga yordam berdim. Aynan o'shani evaziga ko'proq bir sizda siz juftlikda Destroga nisbatan sal orqaroqda ham joylashdingiz-da. Sizga qanchalik qulay bu pozitsiya, chunki terma jamoaga bundan buyog'iga endi sizni faqat markaziy hujumda ko'ryapmiz. O'sha hujumchi ortidagi hujumchi sifatida qanaqa his qilyapsiz o'zingizni? Rostovda bu pozitsiyada o'ynaganman, o'shaning uchun bu begona pozitsiya emas. Yaxshi his qilaman, chunki aynan o'sha orqaroqda o'ynasa osonroq ko'proq vaziyat yaratishga, chunki agar tepada oxirgi zashtida o'ynasangiz, har doim yoningizda 2ta yoki 3ta zashitnik bo'lgan bo'ladi, himoyachi. Orqaroq o'ynasangiz, ular o'sha sizni xohlagan vaqtda yo'qotib qo'yishi mumkin. O'shaning uchun qulay deb o'ylayman shu payt. Genoa bosh murabbiyi Balardini kelgandan keyin tan olish kerak, natija ham yaxshilandi. Misol uchun jamoa xavfli zonadan tepaga chiqdi. Top klublar bilan uchrashuvlarda ancha ishonchli o'ynayapti, hattoki yutqazgan bo'ldi. Shu Balardini murabbiy sifatida u haqda nimalar deya olasiz? Misol uchun o'zbekistonlik murabbiylardan farqi nimada? Bitta shu murabbiy timsolida italiyalik, chunki italiyalik murabbiylar butun dunyoda juda katta muvaffaqiyatlarga erishgan. Bitta shu murabbiy misolda aytib bera olasizmi ularning kuchli taraflari? Endi italiyalik murabbiylar har doim o'zini taktik usullari bilan tanilgan. Balardini aynan kelgandan keyin bolalar ko'proq motivirovat qila oldi deb o'ylayman. O'sha jamoa yutqizib o'rgandan keyin baribir ozroq cho'kish bo'ladi. Balardini kelgandan keyin aynan shu tomonlama duhini bolalarni ko'tardi deb aytishim mumkin. I taktik tomonlama ham bir ikkita o'zgarishlar qildi. Aynan o'shaning evaziga jamoa ancha ketma-ket 8ta o'yin, 9ta o'yin yutqizmadi. Shu o'zgarishlar aynan ko'proq
kerak. Aynan o'shanga qarab o'yinchilarni ham tanlaydi, kimgadir dam berish kerak bo'lsa dam berib, shunaqa qiladi. Lekin hammaga birdek ishonadi. Masalan, kuchli jamoaga qo'rqmaydi, o'ynamay yurgan bolalarni qo'yishdan qo'rqmaydi. Endi xuddi shu savolni butun Italiya masshtabida beraman. Ya'ni baribir Italiyada ancha-muncha vaqt bo'ldingiz, istiqomat ham qildingiz, futbolning ichiga ham kirib bordingiz. Italiya futboli 90-yillarda o'sha klublar o'rtasidagi jahon chempionati deyilardi. Orada yana pasayish ro'y berdi. Pasayish paytida juda katta bir voqealar bo'ldi. Juventusdek tarixiy klublar quyi ligaga tushib ketdi. Juda qiyin yo'lni bosib o'tdi-da Italiya va hozir yana tiklanyapti. Hozir reytinglarda misol Angliya va Ispaniya bilan deyarli bir xil ketyapti. Shu narsaga chiqishda nima turtki bo'ldi deb o'ylaysiz va nima olsak bo'ladi Italiya futbolidan? Birinchi navbatda raqobatdosh jamoalar deb o'ylayman, tarkibga ega. Aynan o'sha tomonlama va pastki nima deydi, qatordagi jamoalarda ham bo'lsa, hozir ham hamma jamoada tushib ketish shansi bor. Quyiligiga. Aynan o'shan uchun u yerda masalan Genova masalan 13-chi o'rinda ketayotgani bilan 19-chi o'rinda ketayotgan jamoadan kuchli deb hech kim ayta olmaydi. Shu aynan o'shani evaziga ko'tarilyapti deb o'ylayman. Endi shu oxirgi savollarimdan biri terma jamoamiz faoliyatiga yana qaytsak, milliy terma jamoamiz yozda Saudiyada markazlashgan turnirda qatnashadigan bo'ldi. Ya'ni qolgan 3-4 o'yinimiz Singapurki bu bizning imkoniyatlarimizga salbiy ta'sir qilmaganmi-kan mana shu markazlashgan turnir? Markazlashgan turnir salbiy ta'sir qilmaydi deb o'ylayman. Endi o'ylantmay o'zimni to'g'risi o'zim fikrimni aytaman. Birinchi o'sha shunaqa bo'ladi deganda o'qiganimdan keyin birinchi o'ylagan narsam futbolchilarni o'ylamagan afrikan. Masalan, Saudiya Arabistoni yozda qanaqa issiq bo'lishini hamma biladi. Unaqa issiqda futbol muxlislar uchun o'ynaladi. Muxlislar futbolda tezlik ko'rish kerak. Nima deydi, chiroyli o'yin ko'rish kerak. Chiroyli o'yin ko'rish unaqa issiqda qiyin-da masalan. Hammaning imkoniyati bir u yerda. Hech kim nima deydi? Kimdir kuchli, kimdir kuchsiz deb bo'lmaydi. Chunki hamma bir xil pagodada o'ynaydi, lekin prosta o'ylamagan, o'sha muxlislar o'ylamagan. U yerda chiroyli o'yin ko'rsatish qiyin bo'ladi deb o'ylayman. Hamma baribir natija uchun o'ynaydi. Tezlik bo'lmaydi birinchi o'rinda. O'sha arab ko'pchilik arab chempionatdan masalan sal issiq tushganda ko'rsangiz, o'zingiz bilasiz qanaqa tezlikda bo'lishini. Endi baribir muxlislar kutishadi, o'sha ijobiy natija kutsak bo'ladimi deb terma jamoa. Albatta, biz faqat nima deydi, oxirgacha kurashamiz. Qo'rqish bo'lishi mumkin emas. Biz O'zbekistonda yaxshi futbolchilar, yaxshi jamoa yig'ilgan, albatta muxlislarni xursand qilish uchun bor kuchimizni ko'rsatamiz. Terma jamoamizning eng yaqin uchrashuvi bu Namanganda bo'lib o'tadigan uchrashuv, ya'ni O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tashabbusi bilan o'yin Namangan shahrida markaziy stadionda o'tadigan bo'ldi va katta ehtimol bilan muxlislar ko'zingida bo'ladi. Hozircha reja shunday. Bu o'yinni bir qanaqa kutyapsiz? Chunki Namanganda milliy terma jamoa safida hali o'ynash imkoni bo'lmagan. Bo'lmagan. Juda qiziq o'yin bo'lgan, juda atmosfera, chiroyli atmosfera bo'lgan. Xolisa Namanganda ham shunaqa chiroyli atmosfera bo'ladi deb umid qilaman va albatta juda ham kutyapmiz bu o'yinda. Aytib o'tganingizdek, odam sog'indi va terma jamoa o'yinlarini ham ancha bo'ldi. Chiroyli o'yin ham natija uchun ham chiroyli o'yin ko'rsatish uchun harakat qilamiz. Eldor, intervyu uchun katta rahmat sizga. Milliy terma jamoamiz safida hamda Genova klubi safida katta g'alabalar tilab qolamiz. Qadrli muxlislar, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi media studiyasida Eldor Shomusatovlar kutmoqda. Sog' salomat bo'ling.